Assalomu alaykum. Sizlar bilan Ali. Demak, har birimiz hozirda xabardormiz, ya'ni MDH davlatlarida, butun O'zbekistonda, Tojikistonda, Qirg'izistonda mental arifmetika trenerlariga talabgor juda ham ko'p. Buni natijasini hozirda ko'rib turibmiz. Agar mental arifmetika tayyorlamoqchi bo'lsangiz yoki trener sifatida o'qimoqchi bo'lsangiz, sizga foydali bir manba aytaman. Ya'ni hozirda bizda, ya'ni Iqro Kids'da 24-aprel kuni, ya'ni shanba kuni mental arifmetika trenerlarini tayyorlash uchun kurs ochiladi va sizlarni shu kursga taklif etamiz. Marhamat, ustozlarga o'xshab o'qinglar, tahsil olinglar, bilim olishda davom etinglar. Demak, ustozlar, sizlarni ham tabriklaymiz.